Hammaga salom do'stlar. Bugun men sizlar bilan Minecraft o'yinini o'ynab o'tiribman va men bugun sizlarga juda ham zo'r bo'lgan ekonomichnoy o'yinni qurishni o'rgatmoqchiman va biz boshladik. Birinchi biz uyingizni eshigi qaysi tomonga qarab turishini aniqlashimiz kerak. Xohlasangiz bu yoqqa, xohlasangiz bu yoqqa. Men mana bu yerga qilaman. Birinchi 3 ta blok qo'yasiz va 3 ta joy tashlaysiz orasidan. 3 ta va yana bitta qo'yib, tekta tushdi va bu yerga qo'yamiz va tagini dubovi doska bilan to'ldirib chiqamiz. Hozirgidagi mana bu belay beton, mana bu belay beton. Buni optir narsa qilasiz va biz bu yerga 2 ta dubovi doska, bu yerga ham 2 ta dubovi doska va biz mana bu yerga eshik qo'yamiz. Mana do'stlar, bu boshi eshigi va biz bu yoqqa o'tamiz da do'stlar. Va biz dubovi plitalardan pastiga 6 ta qo'yib chiqamiz. 6 ta sanab mana bu yergacha 1 2 3 4 5 6 do'stlar. Va 1 2 3 4 5 6 do'stlar. 1 2 3 4 5 6 qo'yam. Va do'stlar, mana bu yerda kichkinaga devor qo'yamiz va bu yer bo'ldi do'stlar. Va biz mana bu yerda birinchi bu yerdan 4 ta sanaymiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Yo, 3 ta sanarkanmiz. 3 ta. Yana 1 ta, 2 ta, 3 ta bo'ldi do'stlar. 1 ta, 3 ta, 1 ta, 3 ta. Va tagini mana bu yerda beton bilan to'ldirib chiqasiz va bu yerga zapor ana ekan do'stlar. Bu yer bizni bitta va bu yerdan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta do'stlar. Ana endi biz bu yerga dubovi plitalardan qo'yib chiqamiz. Mana do'stlar, va bu tomonni ham bitta qo'ya qo'yib olar ekanmiz. Mana bunday. Va bularni olib, uniga beton qo'yamiz. Mana do'stlar, beton qo'yib, mana bu yer ham bitta va biz tepasini bitta, ikkita, uchta va bu yerdan biz kvartsovi stupenkalarni olib, mana bunday holatda qo'yib chiqamiz. Mana qo'yib yana boshdan qo'yamiz. Mana do'stlar, bizda o'z uyimiz ham bitmoqda va biz tagiga mana do'stlar, o'z uyimiz ham bitdi va biz bu yerlarga oyna qo'ysak ham bo'ladi. Mana bunday oyna qo'yishsiz shoshilmang do'stlar. Juda ham qiyin oyna qo'yish. Chunki narsa qo'yilgan joy kichkina. Ana ekan do'stlar. Bu tomoni ham bo'ldi va bu tomonga ham oyna qo'yamiz. Mana do'stlar, birinchi etajimiz ham bitdi va biz tagini mana bunday to'ldirib qo'yamiz. Mana do'stlar, biz bu yerlarni ham to'ldirib qo'ydik va biz dubovi stupenkalarni olib, biz mana bu yerga mana bunday holatda qo'yishimiz kerak.
Ziyan kuruş basan. Kıyım cevabı yok. Ana dostlar bitti ve biz dubovay plitalardan alıp bana bu yerde koyacağız. Ana dostlar. Ana biz de birinci dejen stul tayyor oldu ve bu yerden bitirdik koyacağız. Çünkü ikinci dejen cevap koşuyoruz. Ve biz bu yerden 3'te blok sanayımız da bitti. 3'te sanayımız ve bu yerden 3'te dik diyoruz götürümüz. Bana maşin çelik yetedi dostlar. Ve dostlar biz ya hazır. Hazır. Şuna yağmur yok koydu. Ben dostlar yağmur ham yok oldu ve dostlar anlıyor dostlar yağmurun yürü konuşuyor devam etmesi ham bol yaradı. Tek görüştü bitti. Ham nasıl doğru dostlar ve biz bu tamamdan sekin başlayınız. Bana bunday halatda hod düşeni köçürəsiz. Fakat yine itibar bürün. Bitti blok bu tamamdan yaka çıkış gerek bana. Bitti blok çıkış gerek. Bana dostlar. Ya. Bu yandan ki dostlar. Bana sizlerle düşüngen olsaydınız. Ve bu yeri uzu. İkide kravat hamsıladı. Hamlarsız zor. Ve biz bana bu yerdeki narsalarını ham ko'tarlamiz. Mana shunday bo'ladi do'stlar. Bu yerda hech narsa qo'ymaysiz, bu yerga ham va siz oynani olasiz. Qara, mana bu yerga tushib turib, bitta blok ichiga kirib, mana bu yerdan ikkita oyna qo'yib, do'stlar. Mana bu yerga eshik qo'yamiz va qolgan hamma joyni mana bunday oynalar bilan yopib chiqamiz. Qani. Mana shunday holatda. Va do'stlar sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, hamma joyni mana shunday qilib yopib chiqamiz. Mana bunday. Mana bu yerni ham, mana bu yerni ham. Mana do'stlar, bizning uyimiz ham tayyor bo'ldi. O'zi. Va biz mana bu yerga balkon ham qilib qo'ysak bo'ladi. Qani, bitta buni bu yoqqa. Mana dostlar, bizni uyimiz ham tayyor bo'ldi va tepasini biz xohlasangiz mana bundaylarni betonda yoping, belli betonda. Lekin tom kichkina bo'ladi do'stlar, tom kichkina. Xohlasangiz sizlar mana bunday quartz va plitalarda ham yopsangiz bo'ladi. Qani hozir do'stlar. Mana u pastroqda edi. Qana hozir do'stlar. Va mana ekan do'stlar kvarts plitalarga. Va siz bularni nima qasi o'rniga qo'ysam ekan, o'zi eshik kerak emas do'stlar va do'stlar sizlar mana bunday holatda qo'yib yopishingiz mumkin. Xohlaganlar belli beton qo'yish ham mumkin. Mana bunday, mana bunday. Do'stlar, mana uyimiz ham juda ham zo'r bo'ldi. Hozir. Hozir do'stlar, xato qilib qo'ydim-day. Mana ekan do'stlar, hozir yorug' qilib qo'ydim va biz bu yerga ana birinchi tashimiz ham tayyor va biz bu yerga qani lesnesalardan qo'yamiz. Endi bizga mana bunday bloklar kerak emas. Mana bunday, bunday. Va biz bu yerga bemalol chiqsak ham bo'lar edi. Qani tushdikcha.
Ana endi ko'chani chiroyliroq qilish uchun. Mana do'stlar, xuddi aytganimdek o'y chiqdi. Mana bu hech qanaqa yolg'on emas. Faqatgina juda ham oson bemalol qilsangiz bo'laveradi. 2 tashka. Faqatgina birinchi tomonda sal to'solar bor, ikkinchi tashka to'liq oyna va bu yerda balkon 2 tash, doimida 2 tash, bir tashli emas, katta. Просто экономический уй. Şunday qilib do'stlar, men mana bu yerga yana basen qurish kerak. Bu yerga mana buni qilamiz. Xolos basen qilamiz. Belli betonlardan qo'yib chiqsak do'stlar, mana do'stlar, biz uyimiz ham tayyor va biz ichini qo'ysak. Hozir do'stlar, ichini sal chuqurroq qilsangiz ham bo'laveradi, xohlasangiz chuqurroq qilsangiz, qussangiz bo'ladi o'zingiz. Va do'stlar, biz mana bu yerga bunlarni qo'yib chiqqandan so'ng biz ichiga suvlar suvib oson do'stlar o'zingiz ko'rasizlar. Va bu yerga mana do'stlar hamma joy qoppoq bo'ladi, juda ham chiroyli bo'ladi uyimiz. Siz vijovaniyada ham bemalol qurib narsa qilsangiz ham bo'ladi, oson. Va men boshqa videolarni ham chiqaraman va biz suv olamiz. Qani suv mana bu yerda bor edi do'stlar, qani endi mana oyna ham kerak emas va biz suv mana do'stlar, hozir birinchi pastda mana do'stlar, biz basenimiz ham tayyor, mana ekan. Juda ham chiroyli va yanada chiroyliroq bo'lish uchun biz bu yerga hozir listlardan olamiz. Masalan, boshdagini olsangiz, oxirgidagini olaverasiz do'stlar va biz mana bu yerdan dubovi zaborni olamiz. Mana bu yerga qo'yamiz qani. Biz yanada chiroyli turish uchun eshikni oldiga mana mana bunday mana do'stlar, mana bu to'y kichik xastadan turib yurasiz va mana bu to'yga chiqasiz.
Ana dostlar, ana indi xohlasangiz bir gül narsa ekib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz mana bunday guldan, xohlasangiz mana bunday guldan. Xohlaganingiz do'stlar, xullas. Shunday. Hozir spros ko'rsatyapman. O'zingiz chiroylilar ekasiz do'stlar. Va tomonga qani to'g'ri kerak. Bu tamam dostlar. Mana shunday chiroyli uyimiz bizni chiqdi. Juda ham zo'r. Ichini xohlagancha jihozlasangiz bo'laveradi do'stlar. Xohlasangiz mana shunday zo'r uylarni bir pasta qurish, yana ko'proq o'rgataman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing. Agar hamma yana chiqaring degan bo'lsa, biz yana chiqaramiz mana shunday videolardan. Xullas do'stlar, bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana shunday juda ham chiroyli kompaktni uy qurishni sizlarga o'rgatdim. Hammaga xayrli do'stlar. Salomat bo'ling do'stlar. Mana shunday zo'r o'ylarni boshini davom ettiraman. Men albatta hammaga xayr do'stlar.